Hamma narsa oddiy hayotdek boshlangan edi. Men erim Rossiyada ishlab yurgan, uyda yolg'iz qolgan ayol edim. Har kuni ertalab ishga borib, kechqurun charchab uyga qaytardim. Uyimga juda yaqin joyda ishlardim. Kichik bir ofisda tozalovchi edim. U yerda katta kompaniya egasi, yaxshi kiyinadigan, muloyim, so'zi shirin inson bo'lgan Rahmat aka rahbarlik qilardi. Avvalida u menga mehribon ustozdek edi. Og'ir sumkamni ko'tarib berar, yo'l-yo'riq ko'rsatar, hatto ba'zida choy quyib ham berar edi. Men faqat o'z ishim bilan band edim. Kim nima deyishidan qat'iy nazar, erimga sadoqatli, voyaga yetgan farzandimning onasi edim. Bir kuni kechki payt ishdan chiqishimga yaqin Rahmat aka o'zi chaqirdi. "Opoq, bugun kechgacha ish qoladi. Agar yordam bersangiz, ozgina qo'shimcha haq to'layman", dedi. Men rozi bo'ldim. Haqiqatda ham hech shubham yo'q edi, ammo u kunning kechasi men uchun boshlanishi edi. O'sha kecha ish tugadi. Men cho'ntak telefonimni chiqarib, uyimga jo'nash uchun tayyorgarlik ko'rayotgan edim. U yonimga keldi, yumshoq ovoz bilan gapira boshladi. "Har kuni ko'raman sizni. Juda sovsiz, tinchsiz, lekin yolg'iz. Menga ham sizning kabi halol odam kerak." Men hayron qoldim. Hayotimda birinchi marta bunday vaziyatga tushayotganim uchun qattiq bezovta bo'ldim. "Rahmat aka, men faqat ishimni qilganman. Iltimos, boshqacha o'ylamang", dedim. U kulimsirab javob berdi. "Hech narsa qilmaysiz. Menga shunchaki vaqt ajrating. Men ham yolg'iz." Men darrov ketdim. O'sha kundan so'ng har kuni ishda ham, ishdan keyin ham u mendan e'tibor talab qila boshladi. Kechasi men uyda yolg'iz ekanimni bilib, telefonimga SMSlar yuborar, uyingizga borsam bo'ladimi deb so'rardi. Men rad qildim. Katta shaxs, mol-dunyo, hatto ishimdan bo'shatish bilan qo'rqitsa ham men qaramadim. Chunki men o'zimni, farzandimni va erimni uyaltirgim kelmasdi. Haqiqatga sadoqat bilan qaradim. Ammo kunlar o'tib, u asta-sekin menga qarshilik ko'rsata boshladi. Ishimni og'irlashtirdi, so'zlarni qattiq qilib aytadigan bo'ldi. To'satdan menga nisbatan shafqatsizlik qilishni boshladi. Ba'zi kunlari ichib kelib, ofisda yuqoridan buyruq berib, tuzuk ishlamayapsiz deb tiyishardi. Bir kuni kechasi eshigimni taqillatdi. "Ishdan bo'shataman, lekin avval yuragidagi gapni eshit. Men sizni sevib qoldim. Mendan yuz o'girmang. Bir kecha bo'lsa ham men bilan bo'lsangiz, hayotingizni o'zgartirib beraman. Eringiz yo'q-ku." Qo'lim titradi, yuragim tug'yonda. Men eshikni yopdim, u ketdi. Lekin keyin hayotim og'irlashdi, ishimdan bo'shatishdi. Haqoratlar, tuhmatlar, hatto mahallada men haqimda yolg'on gaplar tarqaldi. Bir necha hafta qiyinchilikda yashadim. Odamlar bo'lib o'tganini turlicha talqin qildi. Lekin men xafago'y bo'lmadim. Sabrim, vijdonim va ayolligim bilan kurashdim. Vaqt o'tib, haqiqat chiqdi. Yana bir ishga joylashdim. Odamlar haqiqiy yuzini angladi. Bugun hamon o'sha sinovlarni eslasam, ko'zimga yosh keladi. Ammo bir narsani unutmayman. Men hech narsaga yo'l qo'ymadim. Bu mening yutug'im. Erkaklar xoh ishda, xoh mahallada, xoh o'z uyida bo'lsin, agar qalbing toza bo'lsa, ularga to'g'ri javob berish kerak. Men ayolman, lekin ojiz emasman. Shunday qilib ishdan ketganimdan keyin hayotim biroz og'irlashdi. Ijara uyimni to'lashga qiynaldim. Farzandimga oziq-ovqat olish, kiyim-kechak olish oson emasdi. Erimga hech narsa aytmadim, chunki u ham u yoqda qiynalib yurganini bilardim. Men bizning sha'nimizni saqlash uchun tam emas, qadr-qimmatim bilan kurashishni tanlagan ayol edim. Kunlardan bir kun telefonda nozik ovoz eshitildi. "Opoq, bu Gulchehra. Bizda ishchi kerak. Sizni maqtashdi. Rozi bo'lasizmi?" Bu men avval ishlagan ofisda ishlagan hisobchi ayol edi. U ham Rahmat akaning gap-so'zlaridan bezor bo'lib, boshqa kompaniyaga o'tgan edi. U meni yomon ko'rmasdi. Menga halol ish bo'lsa roziman dedim. Bir hafta o'tmay men yangi ofisda ish boshladim. U yerda muhit juda toza, insonlar juda oddiy va samimiy edilar. Men uchun bu jonbaxsh havodek edi. Endi hech kim meni tugmachani bosib chaqirmasdi, hech kim noqulay ko'zlar bilan qaramasdi. Lekin Rahmat aka tinmadi. U men haqimda yolg'on gaplar tarqatishni boshladi. U men bilan bo'lmoqchi edi, men rad qildim, degan mazmunda so'zlar ayta boshladi. Ba'zi insonlar ishondi, ba'zilari yo'q, lekin men o'ziga ishongan holda yana sukutni tanladim. Bir kecha mening uyim oldida bir mashina to'xtadi. Qo'rqib eshikdan qarasam, u edi. Opoq, men sizni sevaman. Yo'q deganingiz meni ahmoqlikka boshladi. Har kecha uyingiz oldida to'xtab o'tiraman. Iltimos, bitta bor tinglang. Men chiday olmadim. Unga qarab qattiq ovozda aytdim. Sizga bir kecha kerak. Menga esa farzandim uchun pok yuz, kelajak, tinchlik kerak. Men oilasi bor ayolman. Men odamlar oldida emas, Alloh oldida yuzim tik bo'lishini xohlayman. U jim qoldi. Bir muddat nima derini bilmadi. Keyin boshini past solib, mashinasiga o'tirib ketdi. O'sha kundan keyin meni bezovta qilmadi. Oradan bir yil o'tdi. Erim qaytdi. U qaytganda mening qiyofamda o'zgarish ko'rdi. Charchoq, og'riq, lekin ko'zlarimda nur bor edi. U hayron bo'ldi. Men unga hech narsa aytmadim. Faqat bir gapni dedim. Men sizni, o'zimni va farzandlarimizni himoya qildim. Hech kim menga tegmadi, chunki men yo'l qo'ymadim. Erim ko'zimga qarab, sen mening iftixorim ekansan, dedi. Bugun men uyimda farzandim bag'rida tinch hayot kechirmoqdaman. Ishlayman, obro'liman. O'sha qiyin kunlar ortda qoldi. Qalbimda og'riqlar bor, lekin u meni kuchli qildi. Hayotda har bir ayol yo'l ikkilanishda qoladi. Bir tarafda oson pul, muvaffaqiyat, lekin poklikni yo'qotish xavfi bo'lsa, ikkinchi tarafda qattiq sabr, lekin vijdon tozaligi bor. Men ikkinchisini tanladim va afsuslanmayman. Xulosa, bu hikoya ko'p ayollar hayotida bo'ladi. Hayotimizda sinovlar, vasvasalar bo'ladi, lekin vijdonni sotmaslik bu eng katta jasorat. Shu yo'lda turgan barcha ayollarga bu hikoya kuch va ilhom bersin.